Bugun sizlarga mamnuniyat bilan новинка larimizni ko'rsatib o'tamiz. Birinchi пирожный miz hamma uchun sevimli пирожный lardan biri Snickers. Sariyog'li шоколадный biskvit, шоколадный krem, karamel bilan shu klassik o'zlarimizni pistani uyg'unligi. Ustidagisi карамельный шоколадный ganash. Keyingimiz bizani bu красный бархат. Biskvitini o'zi alohida tema, krem cheese, ustida esa малиновый клубничный конфитюр. Keyingi shirinligimiz bu фисташковый дубайский shirinligimiz. Фисташковый krem, kataif bilan ganash, ustidagi shokoladlarni ham отдельно aytib o'tishimiz kerak. Buni faqat yeb ko'rsangizlar bilasizlar. Mango marakuya. Oq sariyog'li шоколадный biskvit, krem cheese, ustida mango marakuya konfityuri bilan birgalikda. Kinder. Bir marta yenglar, keyin nov-navbalikni bizga aytinglar. Давайте, agar угадать etsangizlar, sizlarga keyingi пирожный uchun yaxshigina скидка etib beramiz.